Vazirlar Mahkamasining 2012 yil 13 apreldagi O'zbekiston Respublikasi temir yo'l transportida yo'lovchilar, bagaj va yuk bagaj tashish qoidalari to'g'risidagi 109-son qarorida yo'lovchi o'zi bilan birga yo'lovchi tashish poyezdida yo'l haqqi to'lamasdan 5 yoshgacha bitta balani alohida joy berilmasdan olib yurish huquqiga ega. 5 yoshgacha bolaga chipta rasmiylashtirish yo'l haqqi to'lamasdan ota-onalarining birining chiptasiga asosan amalga oshiriladi. Yo'lovchi bilan bittadan ortiq 5 yoshgacha bolalar ketayotgan bo'lsa, ulardan biri yo'l haqqi to'lamasdan qolganlar tarif qiymatidan 50% gacha chegara bilan alohida joy taqdim qilinib tashiladi. 5 yoshdan 10 yoshgacha bolalarga ham tarif qiymatidan 50% chegirma bilan alohida joy beriladi. 10 yoshdan oshgan bolalar uchun chiptalar kattalar sifatida sotib olinadi.